Yoktan bugün hop. Yoktan bugün hop. Bu da sen ya. Çiçroli bu kitken mi kara? Okşuktan bulup kimin tam hap özünü var olara. Vay vallara kara. Nigor men kara. Seni chaqir o'rtog'ingni. Chaqirgan bir ketamiz. Bu joyga borib choy poy ichib olamiz. Sovqat ketdi. Mana. Qoch, qoch. Kechirasiz, kechirasiz. Ming bor uzr, Qorqiz xonim. Sochlaringiz oq bo'yapti. Siz meni ataylab ko'zladingiz. Yo'q. Agar men seni ataylab ko'zlaganimda ko'zingdan g'urra chiqadi. Muzlab qopsan-ku. Shuncha qoratsanmi, sizmadingmi? Yo'q. Ha, zo'rsiz. Unda sakradi. Kech, preznoyim bor. Bormaysanmi? Avtobus berishni o'rganganman. Lekin mashina issiqqina. Mazza qilib ketasan. To'g'rimi? To'g'ri. Rahmonni. Jon kuydirishini qara. Ha, mehribon. Ha. Bora qondi mehriboningni. Borsam boraveraman. Ket. Rostdan ketaveraymi? Oq yo'l. Bo'pti. Ketdim. Xayr. Ey, Sevinch, qayoqqa to'xta? Sevinch, Sevinch bilasanmi Rahmon menga nima sovg'a qildi? Atir, Fransiyadan, Coco Chanel, Zora. Rostdanmi? Ha, rost. Ishonmayapsanmi? Tozasi. Bilasanmi menga nima yoqadi? Mana shunday birlan toshli uzuk. Shu ham muammomi? Gap-yo? Aha, ilinding, devonasi yo'q. Gapingdan ilinding. Rahmon, otingni qamchila, Rahmon. Bola qolinglar, bola qolinglar. Bir to'la mers olmamiz-da? Bolam. Mersni nima qilasan? O'zimizikidan qo'ymasin. Mana ona yana 1-2 yil oyligimni qaqshatsa. Ha, dadasi, yomon bo'ldimi? Nexiyali bo'ldingiz bo'xonada. Men bo'lmaganimda bilmadim, choyxonama choyxona yurgan bo'lardingiz. Siz yana 2 yil qonimni ichsangiz, raketa olamiz. Nima, maktabga raketada boramanmi? Ha? Ha da. Faraz qiling. Har kuni ertalab uyimizga raketa uchib keladi. Siz esa ona joningizni yuzlardan chult-chult o'pib, ha, raketaga o'tirib maktabga qarab uchasiz. Ana. Uni qurshinlar sizni uchganingizni ko'rib, qaranglar, ana u raketada uchib ketayotgan chirimi deyishadi. Ha? Siz bo'lsa raketani ichidan qarab, qo'shinlar, xayr, qo'shinlar deysiz. Axir hovlimiz kichkina-yu, qanday sig'diramiz? Ha? Voy, qayerga sig'diramiz raketani? Tom tepasiga aerodrom quramiz. Men qanaqa qilib chiqaman tomiga? Sizmi? Parragasi beraman. Shunday knopkasini bosasiz-da, pirr deb tomga qo'nasiz. Voy, o'zim masal qizim. Voy, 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 mana shirin qizim. Voy, mana chiroyli qizim. Ochilib ketdingiz. Ay, onasi ko'p ham yaxshi ko'rib. Qani bo'la qoling. O'zim borib ketay. Menga qara, Murodjon bola. Muzlatkichda oshoqpat bor. Tayyorlab qo'yganman, xo'pmi? Xo'p. Singlingni maktabdan vaqtliroq ol. Kech qolmaylar. Xo'pmi, bola? Ma, ko'p kini ol.
o'zing ham o'qishingga kech qolmagin bolam, xo'pmi? Singlingni xafa qilmagin ha bolam. Papajon, xavotirami? Xo'p, oyjon, xo'p, bo'ldi, kech qoldi. Sen ham akangga quloq sol. Shoshma. Shoshma. Uflama. Qoshingni chimirasan ha. Voy, tajang bo'lmay ketgira. O'g'li yaxir qop qat yigit bo'lib qolgan. Darvoza ochiq qolmasin. Xo'pmi bolam? Biz dadang bilan bu uynikiga borib kelamiz. Bugun qayta olmaymiz. Qariyalarni oldida bir kun qolmasak yaxshi bo'lmaydi-da, bolam. Xo'p. Ularni borib ko'rmaganimizga ham yarim yil bo'lyapti. Aka singilga bilaman, omonat. Omonat. Ona yarim soatdagi darsim. Gapimga quloq solgina, jonim bolam. Singlingni. Voy, onasi bo'ldi. Qilmagin-a. Kechikishadi. Akajon, kech qoldik. Bo'pti. Bora qolinglar. Shoshmanglar. Dadasi potaqdi. Ha, amin. Oy borib omon kelaylik. Allohu akbar. Qani yuraq. Alloh xayr. Bo'pti, yaxshi bo'lib kelinglar. Yaxshi borib kelinglar. Shirina. Gulelolam, gulelolam. Yuragimda kech qoldik. Siz maysan bo'lmaydi hamma hayotimda keragimsan. Oy jonim, mehribonim. O'zim asalim. Tezroq kel. Bo'la qolingda onasi axir kech qolishadi. Jonim bolam. Onajon, yana 5 daqiqa xayrlashsiz, men yig'lab yuboraman. Yuragimda bir dona. Siz maysan bo'lmaydi hamma. Qizlarni qo'ysang-chi, siz seni o'ylamaysan. Sho'x bo'lganda ham. Ehe, qizlar. Qalaysizlar? Ketdi o'zimiz stoloviyadan lag'moy yeymiz. 5-5 dan tashab. O'zimiz lag'moy yeymiz. Ha? Lag'mommush. Lag'mondan boshqa narsa yo'q, qizlar. Lag'mondan boshqa chuvachelli sho'rva bor. Ichsanglar. Desertga shirin bolla bor uzun sochli xolasizlar. Qara yoqda kimdir akilladimi? Nimadir dedingmi? Dedim, nima edi? Didillavossan. Jo'ja xoroz bo'malaring. Rahmon. Qarab tur, men qo'pmayman. Qarab turgin mana. 1 2 3 ketdim, qara. Voy, yozma. Chapro, chapro. O'nga, o'nga, o'rtizayni. Chapro. Olmachi yuzingdan bir o'ptir jonim. O'ptirmasang shu gullay sarag'ayib qolgin. Chala shoyir. Bolla. Qalle. Ha, Hamidjon. Ana bir bor keling, sayr qilib kelingchi. Mayli qo'y bersang, bitta. Biroq ishni qaytarmaydi. Albatta bor. Yaxshilar. Muroddan salom. Rahmat. Ey, Yodgor. Hamtog'laringga qozga o'xshab chiranmasin. Unaroz. Qale, popladimmi? Hamid, popladim. Popladim. Nimaqasi bo'lmagan? Nima deganing, g'ospod? Zafar ko'tiribsanmi? Kekirdagin cho'zmi? Ha. Zo'lamang, qaradingmi? Gaping bormi? O'p, yaxshi. Ey, ol. Desa hazil qilsin. Endi qo'ysang-chi. Bo'ldi, sanlar ham hazillashlaring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Murod. Senda gapim bor. Assalomu alaykum. Uzr domla. Murod, sal chumolchilik bo'ldi-da. Bolalar hazillashayotgandi birga. Domla, uzr. Chunki xafa bo'lmaysiz, bu qashqarlik-da o'zi. Muomalasi yo'q. Murod. Yo, chumadingiz, domla. Urishganimiz yo'q. Gapimni eshitgin. Hazillashdik. Bilasiz-ku buni. Sal gapni eshitgin. Cho'qlik qilib qo'ydi-da endi. Murod. Sen katta yigitsan. Bolam. Bardam bo'l. Hozir uyinga bor. Bandalik ekan, o'g'lim. Bardam. Ah!
Bir kunda onamdan ham, otamdan ham ayrildik. O'z qo'llarim bilan ularni yerga qo'ydim. Dod deganim bilan osmon yerga tushmas ekan. Xudoimni ishlariga shak keltirmay deyman-u, ammo aqlu hushimni yig'ib ololmayapman. Otam bolalar uyda o'sgan. Qavmi qarindoshlarini qarshiligiga qaramay onam ularga turmushga chiqqanlar. Bolaligimdan eslayman. Bizni uyimizga hech mehmon kelmas edi. Endi odamlar qatoriga qo'shilib baxtli yashaymiz deganda umrlari tugab qolsa. Singlim hali go'dak. Uni murg'ak qalbidagi og'riqlarga qanday malham bo'lay. Yotgan joylaring jannatda bo'lsin. Aziz otajonim. Bebahoyim onajonim. Murod, nima qilayotganingni o'ylayapsanmi? Nima qilayotganingni o'ylayapsanmi? Aqling bilan, axir qanaqa mashaqqat bilan kirganding shu institutga? Kirganingda qanaqa quvonchda eding? Har bir kursdan kursga o'tganingda quvonchlaringdan nahotki voz kechasan. Ota-onangning orzularini poymol qilasanmi? Kerak bo'lsa rektorni olib kiraman. Moddiy yordam uyushtiramiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi qoling ustoz. Hech qachon ortga chekinma. Bardam bo'l. Murod. Va, akuna matata. Yomon qochadilar. Bilmadim, bilan gapirdilar. Yaxshimisan Murod? Mamnun qo'y kam bo'lsa ham. Pulini olib qo'y. Chin ko'ngildan Murod. Bunaqa sharoitda xotin toyligingni qizlarga qilgan, xo'pmi? Tushunmading Murod. Tushunmasam. Chutrasanmi? Odam gapini chutrasanmi? Qo'ycha bolasi. Qo'lingni bo'lmasin. Hay, hay. Yasha shu ketasanmi? Qo'llaringga yaqinlashmaganim bo'lsin. Nima qilyapsizlar? Bu bozormi, a? Institutga axir, hamma yoqda dars ketyapti-ku. Uyat degan narsa bormi, a? Menga qara Murod, sen betga urushgani kelar ekansan-da, a? 30 ta NBA'ing bor, darsga kelmagansan. Bilib qo'y, mana shu 30 ta NBA'ing bilan sen institutdan ketasan. Haydalasan bilib qo'ysin. Hoziroq borib raport yozaman. Bor, chiqib ket institutdan. Faqat urushgani kelar ekansan sen bu yerga, bor. Bu esa ilm dargohi. Rahmonali, voy toba. Uyat emasmi jon bolam? Asan shunday yaxshi oilani farzandi bo'lsa, shu bir bezori bilan tenglashasan, a? Yur. Akajon, mamani yeb oling. Yo'q. Yevola qoling, akajon. Bilaman, ko'p qorningiz och. Rahmat.
Meni hayotim tubdan o'zgardi. O'qishni tashlab dadam ishlagan qurilishga ishga kirdim. Dadam rahmatlini hurmatlar uchun ish yurituvchiga yordamchi lavozimga tayinlashdi meni. Bu yerda men yangi hayot boshlashga harakat qildim. Ani bolani qara anuni. Ey, qara anuni. Bir kunda kelib oldi, bir gadir bo'lib oldi. Pora berganda u, pora, pul bergan. Ishini qilgani, marda. Men esa beradigan pulim yo'q. Men bir gadir bo'lishim kerak edi. 2 yildan beri ishlayman. Tiyat bo'l. Yetish bir. Yo'q berib yuboring. Chatdim. Keyinsan. Uzr, haliroq ketarman. Yuroq. Kartishka yemayman. Nima yemaysan? Bu kartishka emas. Bu tovuq. Tabaka. Kichkina bo'lamanmi aldaysiz? To'g'mas bu kartishka. Yemasang. Yema, mayli. Mayli, mayli. Qaramay tur. Qarama. Hozir. Ali. Hop. Qale. Ha? Ha? Mayli, mayli, mayli. Arazlagani kishirim bo'ladi. Siz kartishka emasiz-ku? Nima bo'ldi? Mana noy. Bering, bering dedim. Bo'ldi, o'ynama. Qani? Tezroq yuboraq. Yeysizmi? Yo. Hali. Hali mazzaq yashaymiz. Men senga shokoladli, har kuni tovuq, banan. Nima yaxshi ko'rsang, olib beraman. Dadam kimdir olib kelardilar. Shokoladli. Ichida o'yinchoqlari ham bor. Juda ham ko'p. Hozir o'zingiz ko'rasiz. Mana. Qani? Qani? Ko'rilichi? Bu? Zo'ru? Quyoncha. Quyoncha. Bu esa toshbaqa. Bu toshbaqa. Sinfdoshing Nodirga o'xshar ekan. Bu o'rdakcha. Ye. Sen katta qizsan. Bo'rdakcha emas. Bu Strauss. Ya'ni tuya qush. Dadam aytganlar, bu o'rdakcha. Dadam aytganlar, bu o'rdakcha. O'rdakcha. Dada. Rahmon.
Uzrani kuni chumovchilik bo'ldi. Chumovchilik degan? Gaping bormi menda? Referatingni yozib beraymi? Qanchaga yozib berasan? Qanchaga bo'lsa ham yozaveraman. 20 ming bo'ladimi? Bo'ladi. Faqat pulni oldim ber. Men qilinmagan ishga pul to'lamayman. Bo'pti. Mashina artib qo'y, ko'proq olasan. Buni xorini ko'rlaring. Javozdan ketib qoldi. Qaraqaraki garo'ragan dursan. Nima qilganing bu? Moyka qilyapman. Ko'rmayapsan? Lattani ber. Qanaqa moyka? Jinni bo'lganmisan? Butun istida sharmanda bo'lmoqchimisan? O, men qara, birovlarning gapi menga bir tiyin. Obro' talashib oftigachilik buyuradigan paytlarim o'tdi. Nima dedi? Ha? Osmonga intilib. Bo'y yetmasam sakrashdan nima foyda? Baribir ish kimasligini bilib qolar ekansan bir kun. Tushundingmi? Agar uyalayotgan bo'lsang, borish o'rtoqlaring. To'rt yil o'qish davomida Rahmonni kamsitib qatorimizga qo'shmaganman. Uni mavqei mendan baland bo'lishini istamay, obro' talashganman. Qiynalib qolganimda yordam qo'lini cho'zsa g'ururimni o'ylab uni haqorat qildim. Mana vaqti keldi. U meni sindirdi. Oxir-oqibat ko'pchilikni qatordan o'zim tushib qolganimni bilib, jim ketishdan o'zga chora topolmadim. Borgan sari hayotda ishlari bosib, o'zimni yo'qotdim. Yaxki. Ataylab jig'imga tegasanmi? Baqirmang. Tez-tez qibirla. Qornim ochdi. Men o'ynab yuraman bu yerda. Jonimga tegavermagin. Jonimga tegavermagin. Bu tez ishla. Choyni teyin yoqva. Yaxshimisan? O'zingchi. Rahmat. Yaxshimisan? Yur, o'zimiz yeb qo'yamiz. Nima qilganing bu? Nima qildim? Nima yop kelding? Ustimdan kulish uchunmi? Ustingdan kulmayapman. Ko'rib tursan ahvolni. Uyatli ish emas qichan. Hatto ministrlar ham o'zining naskisini yuvgan. Men ham o'zimning naskim o'zim yuvaman o'rta. Qara. Kiruvchini. Hozir bir pasda yib tashlaymiz, kelamiz. Bo'ladigan ish bo'lgani yaxshi o'rta. Bu ahvolingni ko'rib o'ylab ko'rar balki. Sening kichkina bo'lsa, uyinga ayol kishi kerak. Bo'ldi, o'ylama. Ha. O'zim hal qildim. Juda ham kulgili. Qara.
chiqishib olishdi. Menimcha uni senda ko'ngli bor. Ola. Ketanishamiz. Tanishamiz. Isming nima seni? Shirin. Meni esa Sevinch. Xursandman. A, brigadir. Nima oftob urib qo'ydimi seni? Sen oftob ura. Bor dam olgin. Nima ketib qolding? Boshqa qaytarilmaydi. Erkalanma, olmaman. Ay, ay, hozir qarasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Shirinni indamasdan olib ketib qoldik, shunaqami? Aqlli odamlar mehmonning oldida ushqirmaydi. O'lib tursa ham kulib turish kerak. O'tiringlar. Akajon, siz o'tiring. Yakkayib turmang. Ovqatingizni qo'ying-da, o'tiring. Hozir hammasini tushuntiraman. Hammasini o'ylab qo'yganman. Qisqasi, gapimni bo'lmay, diqqat bilan eshitinglar. Xo'sh, eshitamiz. Qo'shnimiz Mastura xola, mahallamizda kim uylansa, sovchilikka boradilar. Shunaqa ekanmi? Gapim bo'lmang. Eshiting. Xola bilan sovchilikka boraman. Siz ularni kelin bilan uchrashuvga chiqasiz. Nimaga birovni kelin bilan uchrashuvga chiqasiz? Bo'y, holchamisiz? Uchrashuvga yangalar olib chiqmay. Katta xolangizni qizot chiqsinmi? Boshqa yanga yo'qmi? Boshqa yangani qaydan topaman? To'yinlashishini o'ylamang, mahalla bor. Xullas, uylanasiz. Aha, yozuru. A kelin bola kim ekan unaqada? Mana yo'q. Ha. To'yni ham belgilagandirsiz. Yakshanba kuni? Yo'q, yakshanba kuni vaqtim yo'q. Xabshanba kuni qilaylik. Mayli. Kech bo'lib qoldi. Men boray. Endi o'rningizdan turib. Mana, turdim. Kuzatib qo'ying. Hop bo'ladi hozir. Qara, yuring bo'lmasa. Ortaya turgun gibi
uzun soqchi, nima kerak bor o'zi? Ay, uf! Bo'ldi. Ay, bo'ldi. Jim turgan. Uyda o'rish kerak edi. Ay! Nima qilyapsan? Oqmar ekan. Oq bo'lsa nima? Nimaga uch olding? Bittagina uch oldim. Boshqa qaytarilmasa. Hammasiga qo'ying, qo'ying. Bo'ldi. Kech qolyapmiz. Muncha kuttirding? Kayfiyating yo'q. Yana keldingizmi? Hech ham o'zgarmaysan-da. O'sha-o'shasan har doim. O'zgarmayman. Mana shunaqaman. Shunaqaliging yoqadi demanga. Shunaqa sovuq-sovuq qilsan. Agar yana bir marta kelsangiz, militsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Baribir aytganimni qilasan. Ey, o'rtoq brigadir. Hey, tizingni past chang bo'lib qopti. Qoq olgan. Hop. Oqbulak. Ey, o'zingni bosib olgan. Eshitmadim, buyoq kelib gapirgin. Nima? Ey, ey, to'xta. O'zingni bos, mardi. To'xta. To'xta dedim. Ey, qoch. Ey, tetta. Qayoqqa? O, san. Brigadir. Kecha kelib diktovka qo'yasanmi? Maras. A? Chuvalchingni ezib tashlayman. Mardi! Mardi. Mardi. Farid. Mardi. Hozir brigadirlaringku. Bu nimasi? Nafas olmayapti, opa. Kim ko'rdi? Nima bo'ldi? Tez yordam chaqirdingmi? Chaqirdik, opa. Yigitlar ehtiyotkorlik deb qancha gapiraman sizlarga? Farid, sen doimgi yonda yurgansan-ku. Nima bo'ldi? Murod bilan janjallashib qolishuvdi. Nima? Janjallashdingmi? Kecha kelib bugun janjallashdingmi? Ha? Senlar qayoqqa qaradilaring? Ah! Aniqni kim gapiradi? Kim ko'rdi? Nima bo'ldi? Mardi. Uydagilarga nima deb javob beraman? Uni hayotiga javobgarman. Hammalaringni hayotingga javobgarman. Mardi haddidan oshib ketsa ham men og'irroq bo'lishim kerak edi. Qurilishda odam juda ham ko'p. Axir kimdir bo'lgan voqeani ko'rgan bo'lish kerak-ku. Kimdir haqiqatni aytish kerak-ku. Afsus. Afsus o'sha kimsa topilmadi. Menga ishonch bildirib, ishga qabul qilgan opani oldida ham yuzimga qora tamg'a bosildi. To'xtanglar. Men aydormasman. To'xtanglar, ko'rganlar bor. Men o'ldirmadim. Telefon qo'lay. Telefon qo'lay. Boshqa hech nima so'ramayapman-ku. Telefon beringlar. Qo'ng'iroq qo'rchib kerak. Bittagina qo'ng'iroq qo'rchib kerak. Sinim ko'chada qolib ketdi. Tushunasizmi meni ham? Sinim maktabda qolib ketgan. Shidan! Haqiqat yuziga chiqishini kutdim. Lekin u kun kelmadi. Bir necha oylar ichida ishim ko'rib chiqilib, aybdor deb topildim. 12 yilga jazo o'tash koloniyasiga jo'natildim. Singlim nima bo'ladi? Mensiz uning ahvoli ne kechadi? Axir bizni bir-birimizdan bo'lak hech kimimiz yo'q. Menku o'lsam ham mayli. Ammo u hali ojiz go'dak-ku. Bunda ortiq xo'rlik bormikin dunyoda? Shunchalar gunohlarim ko'p bo'lsa, barcha jazoingni ko'tararman. Faqat birgina iltijoyim. Singlimni o'z panohingda asra.
chizgan rasmlaring shunaqa zo'r. Bu kim? Kimni chizding, Shirin? Bu siz. O'xshabman-a? Kelajak ovoziga yuboramiz. Sen albatta g'olib chiqasan. Albatta yuboramiz. Agar yo'qsa, seni konkursga chaqirishadi. Rostdanmi? Rost. Albatta qatnashasan. Chaqirishadimi? Ha, de. Siz ham borasiz-a? Albatta boraman. Senga sovg'am bor. Qani, topchi. Shokolad. Rangli bo'yoqlar. Uni kita ekan. Haqiqiy rassom bo'yoqlari. O, rahmat, opajon, rahmat. Sevinch! Xo'sh kelaman. Labay dedijon. Kim bu bola? Bir yarim oydan buyon meni uyimda. Pichir-pichir qilasan, u yoqqa o'tasan. Shivir-shivir qilasan, u yoqqa o'tasan. Dadasi, chaqirdingizmi? O'tir. Xo'p. Kim deb so'rayapman sendan? Mahalla kuyini oldida nima degan odam bo'ldim? Hali yuzim yerga qarab qolgan odam emasman. Dadasi, to'xtang. Tushuntir. O'chir ovozingni desam. Balog'at yoshiga yetgan qizsan. Nahotki hech kimi bo'lmasa bu qizi. Qarindosh urug'i ham so'rab kelmasa-ya. Nima degan gap bu? Qizingni obro'yini o'ylamaysanmi? Chekura dadasi, keling tushuntirib beray. Nima tushuntirasan? Gap shu. Dadajon. Men. Bo'ldi. Agar qarindosh urug'i topilmaydigan bo'lsa, unda shu bugunoq bolalar uyiga olib borib qo'yasan, tushundingmi? Qizim, endi ko'rdingmi? Menga qancha tashvish, muammo keltirding. Adang to'g'ri gapiryapti, jon bola. Oyi, bilardingiz-ku. Uni hech kimi yo'q. Bitta akasi ham qamalib ketgan. Nima? Qamoqdami? Akajon, meni nega tashlab ketding? Nega kelmadingiz akajon? Qayoqqa boraman endi? Bizni ham topolmayman-ku. Endi qayoqqa boraman? Thank you.
Ana bu rakete tuş kütetken çirimi duyuşadı. Gülalem, gülalem, yüreğimde bir tanem. Kızım, ay kızım, kızım, adaşıp kaldıyım, ayını yukatıp koyduyum, uyunu bilesem mi? Hiç kimim yok. Hiç kimin yok? Ben atayla şundaydım, çünkü mene varadıkken cayım yok. Tramvay amaki. Melisa amaki bilan meni bolalar uyiga oborib qo'yishdi. O'zim xohladim shuni, akajon. Men sizni u yerda kutib turaman. Siz albatta meni toping, xo'pmi? Ha, aytganday, Sevinch opam keldilar. Meni olib ketmoqchi bo'ldilar. Bormadim. Rosa yig'ladilar. Har kuni xat yozaman sizga. Ama qayoqqa yuborishni bilmayman. Alo, Feruza, yaxshimisiz? Bir ko'rishsak bo'larmidi siz bilan? Tinchlik, hammasi yaxshi. Nimadan boshlasam ekan? Bir qizcha bor. Shuni bir ko'rsangiz demoqchi edim. Qizingiz Nargizani xuddi o'zginasi. Bir vaqt top keling, xo'pmi? Qachon kelasiz? Qachon? Xo'p, men sizni kutaman. Xayr. Feruza. Bir o'ylab ko'rishimiz kerak. Axir biz qo'g'irchoq emas. Odam bolasini olayotganimizni o'ylayapsanmi? Avval qizni ko'raylik, keyin bir gap bo'lar. O'g'ling nima deydi axir, o'g'ling? Uni qaysarligini bilasan-ku. Sekinroq, bu yerda odamlar bor. O'g'limni menga qo'yib bering, iltimos. Baribir, men qarshiman. Yaxshimisizlar? Uzr kuttirib qo'ydim sizlar. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Faqat hayajonim. Ana tomonga qaragin. Ana, ko'ryapsanmi? Ana, u kelayotgan qizmi? Ha, ha. Dadasi. Yo. Topa. Ay, shunchaligam o'xshashlik bo'ladimi? Nargiz. Xuddi. Xuddi. Dadasi. Bir tomchi, ikki tomchi suvdek bir-biriga o'xshash. Nargiz-ku bu. Nargiz. Nargiz. Tota, tota. Men bekin olay. Keyin chaqirasan. Chaqir. Nargiz. Qizalog'im. Qara dadajoning senga nimalar olib ketdi? Qaragina Nargiz. Hozir o'zing ko'rasan. Asal qizim. Ona qizim Nargizim. Bana qara senga nima olib keldim, ko'ryapsanmi? Assalomu alaykum Nargiz oy. Assalomu alaykum. Kela qol. Mayli, onasi. Sekin asta ko'nikib ketadi. O'zing berib qo'yarsan, xo'pmi? Men hozir kiyimlarimni almashtirib kelay. Rahmon, ovqat kiyim chiqmading-ku, bolam. Ona. Ana qizni yo'qoting. Voy. Bu nima degani? Hammaga sharmanda bo'lmoqchimisiz? Butun mahalla, odamlar nima deydi? Nima degan odam bo'lamiz? Ya, odamlar bilan nima ishimiz bor? Axir bu Nargiz-ku. Nargiza? Tushuning, axir Nargiza yo'q, ona. Bolam, shunchaligan bag'ri tosh bo'lasan. Qanaqa bag'ri toshli? Axir bir begona qizni qanaqa qilib o'zimni sinim deyman, ona? Balki begonadir.
Lekin Nargizani o'zgina. Hech o'zi emas. Nargiz o'lgan. Men o'zi emasman. Tilla qo'ng'izcha, sen ko'p narsani bilasan. Meni ota-onam qayerda? Bilaman. Odamlar o'lmaydi. Ular har xil narsalarga aylanib qolishadi. Gullarga yoki qushlarga. Meni dadam bilan oyam nimaga aylanib qolishgan? Ham hozir qamoqda. Ular qachon keladi? Kelsalar, endi ularga kir yuvdirmayman. Ovqat pishirishni ham o'rgandim. Nima qilyapsan? Kim bilan gaplashyapsan? Tushunmayapman seni. Yo'q nimasan? Alvastimisan o'zingga o'zing gapiradigan? Onamni mehrini qozonib, uyimizdan erkasi bo'lmoqchimisan? Xayolingga ham keltirma. Qo'lingga nima yashirib olgansan? Qani ko'rsatchi. Ko'rsat dedim. Ko'rsat dedim. Namuncha kichkina qoling. O'zing borib aytasan oyimga shu uydan ketishingni. Agar borib aytmasang, mana shu qo'ng'izni ezib tashlayman. Tushundingmi? Meni onamni tinch qo'y. Yaqinda o'qish ham tugaydi. Nima, qari qiz bo'lib uyda o'tirmoqchimisan? Agar Murod kutayotgan bo'lsang, umringni xazon qilasan. Hali u qachon chiqadi, hech kim bilmaydi. Xom xayollaringga berilib, uyda yolg'iz ersiz o'tirganingda, o'shanda meni eslaysan, tushundingmi? Bilmadim. Yana qancha kutmoqchisan? Necha yilga qamalganini bilasanmi o'zi? Ko'nglim uzilmasa nima qilay? Bo'ldi, ko'nglingni yig'ishtir. Shartta ko'zingni yumginda, Rahmonga teg bor. Men Rahmonga aytaman, suvchilarni yuboradi. Mayli, vaqtim tugadi. Xayr, dugonajon. Xayr. Qo'ng'iroqlashamiz, xo'pmi? Bo'ldi, ish bitdi, Rahmon. Suvchilaringni yuboraver. Nega o'ylanasan? Bo'ldi, ish pishdi, urozi dedim-ku. Konkret gapirdim o'zi. Bundan ortig'i bo'lmaydi, Rahmon. Menga qara. Endi birga ovqatlanamizmi? Mayli-yu, bugun emas-da faqat. Vaqtim yo'qroq edi. Boshqa kun borib olaylik. Nima deysan shunga? Shuncha yaxshiligimga shumi endi? Boramiz dedim-ku. Qachon? Qara, yomg'ir ham yog'ardi. Quyosh chiqsin. Bo'pti. Ha, ona yaxshimisiz? Tayyorgarligingizni ko'ravering, bo'ldi. Ish pishdi. Begona lab Oy ham yig'lab U oyda tunda Onasi ham bamanigina ekan, a? Voy, opajon, ularning oilasi sizga umuman to'g'ri kelmaydi. Nima bo'pti? Oddiy oila bo'lsa nima qildi? Surishtirdim. Qiz o'qimishli, oilasi ham ziyoli ekan.
Meni tushunmadingiz. O'g'lim qizni yaxshi ko'rar ekan, albatta olib beraman. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima gap? Shu keluvdim. Rahmat chekmayman. To'g'ri qilasan. Chekish sog'lig uchun zarar deb yozib qo'yibdi. O'rganib qolganmiz. Boshqa iloji yo'q. Otangiz ismi nima edi? Nima ish qiladi u? Ishbilarmon bo'lib ishlaydi. Peshonamda bittayu bitta qizim bor. Tushunding-a? Men ham yolg'iz o'g'ilman. Sen bola menga yoqding. Yoqding. Sen meni yagona qizimsan. Baxtingni o'ylayman. Ha, onajon yaxshimisiz? Tayyormisiz? Ha, tayyorman. Ha, yaxshi. Sochi, voy, ochamni demay, o'zorga bir jinsiga qildim. Faqat gulob borgan esingni chiqmasin, xo'pmi? Xo'p, xo'p, ona, xotirani hammasi yaxshi qildi. Yaxshi borib kel. Omadingni bersin, bolam. Hozir kiyovni ko'rasan. Ha. Voy, amunda qovog'ingni ochib yurgin. Voy, seni o'rningda bo'lganimda o'zim bilardim. Voy, bilasanmi, birinchi pochchangni men o'zim uchrashuvga taklif qilganman. Voy, voy, go'zalligini qara, yurishlarini qara, voy, qaddi-qomatini qara, kuyoving bo'lsa shunday bo'lsin-a. Voy, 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 qara, shahzodani o'zi-ya. O'ksa, hay, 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 qayerga ketyapsan? Orqaga qayt, hay, tentak qiz, hay, hay, bu yoqqa kel, mana sen mana qilmoqchimisan? Hey, bu yoqqa qayt, hay, hay, voy, voy, voy. To'xta! Qayerga ketyapsan? Tegma! Nima, meni o'yinchoq qilmoqchimisan? Qoch! Ha, gapir! O'yinchoq qilmoqchimisan? Shunchingni ortingdan yurdim! Ko'nglingga qarab keldim! Yana nima xohlaysan? Qoching! Nima xohlaysan? Ket! Unda kulmoqchi bo'ldingmi? Ha? Kimni o'ylading mana? Qizimga qara! Bir umr sevgizor bo'lasan! Tushundingmi? Bu xohlagan deyma? Na, tak! Qasillashgan edim, tak! Taqasan! Mana senga o'sha brilliant ko'zli yuzim! Tak! Kechiring mana! Endi yo'qol! Kechiring, rahmat! Tak olmayman, kechiring! Kechiring, rahmat! Sen bo'lmasam nima qilay? Kechirasiz. Kirsam aylimmi? Keling. Sizda gapim bor edi. O'tiring. Rahmat. O'tir. Farid, gaping bo'lsa tezroq gapir. Gapir. Men o'shanda hammasini ko'rgandim. Men ham bor edim. Mardi bilan Murodni janjal ustida bo'lganman. Hammasini ko'rganman. Qayerda bo'lgansan? Opa, Murod aybdor emas.
Marda o'z janjal ko'tarib, o'zi yiqilib ketdi. Men hammasini ko'rdim, lekin ko'rgansan? Murat aybdor emas. Ko'rsatma beraman. Ko'rsatma berasan? Qancha vaqt o'tdi oradan? 1.5 yil. 1.5 yil o'tdi. U gunohsiz qamoqda o'tiribdi. Orqasida esa kichkina singlisi norasida go'dak yig'lab qoldi. Sen esa indamay yurolding. A? Yoshing nechida sen? 21. Allaqachon yigitlik davriga yetibsan. Umr juda qisqa, uni toza yashash kerak. Boshsin. Oradan 1.5 yil o'tib, Mardini sherigi meni gunohsiz ekanligimni aytibdi. Nihoyat haqiqat yuzaga chiqdi. Abdurahmonova toki ishni qayta ko'rib sud hukmiga aniqlik kiritmaguncha tinchmadi. Oxir oqibat natija ijobiy hal bo'ldi. 1.5 yil, 1.5 asr deb poyonsiz bo'lib tuyuldi. Ammo sog'inch hissi har narsadan kuchli ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Rahmat. Shirin qayerda? Qayerda Shirin? Bolalar uyida. Meni tushun Murod. Unga hech kim emasman. Uni qarindoshi ham emasman. Qonunga qarshi bora olmadim. Sen ham tushungin meni. Faqat yaqinlar olib qolishga haqli ekan. Men esa hech kimman. Sen hech kim emassan. Oyi. Dada. Men keldim. Ozgina xatolik o'tdi. Onajonim. Singling senga omonat deb topshirib ketgandingiz. Omonatingiz asir olmadi. Thank you.
Alfiya Akbarovna. Ahmedova Shirinni akasi bo'laman. Ha, Ahmedova Shirin kelgan bizga, lekin uni asrab olish kerak. Men rozilik bermadim-ku. Juda yaxshi oilaga tushgan. Hech xavotir olmang. Singlimni qaytaring. Bu yerga har kim ham kelib bola olmaydi. Eng olijanob insonlar keladi bu yerga. Men uni akasi bo'laman. Akasi bo'lsangiz, uni baxtini o'ylang. Nima haqqingiz bor deb berishga? Har bir bolani kelajagini o'ylash meni burchim. O'zingizni bosib oling yigitcha. Men uni akasi bo'laman deyapman. Qanaqa qilib birovni bolasini berib yuborasiz? Akasi bo'lsangiz, qayerlarda yurdingiz? Nega qizcha qayerdaligim bilan? Qayerdaligim bilan ishingiz bo'lmasin. Hamma ish qonuniy bo'lgan. Men qaray, qonun to'g'risida gapirmang deyapman. Siz berib yubordingiz. Bugun olib kelib berasiz. Bugun olib kelib berasiz. Agar bugun olib kelib bermasangiz, men sizdan boshqacha gaplashaman. Tushundingizmi? Siz meni qo'rqitmoqchimisiz? Nech pulga sotding? Erk bermang tilingizga. Ko'pam haddingizdan oshavermang yigitcha. Siz haddingizdan oshgan. Manzilni berasiz menga. Tushundingizmi? Ular Angliya ko'chib ketishgan. Bir yilgina kuting, uni albatta ko'rasiz. İltimos, faqat bir yilgina kuting. Murod. Yonimga yaqinlashma, o'ldiraman. Nima qilay? Men nima qilay? O'zing ham ishlarni qila olmayapsan-ku. Yonimga birga o'ynab kulaylik. Endi mushukcha bo'lib sakrab-sakrab o'ynaylik. Chiroy kela qolgin. Qara, dumimni ham o'zim tikdim. Chiroyli chiqibdimi? Senga yoqdimi? Qara, ana multikdagi baraqvoy bor-ku, eslaysanmi? O'shanga o'xshatmanmi qizalog'im? Taqib ko'rasanmi? Seni bayramingacha shunaqa chiroyli ko'ylak tikib beraman, qizlarning ichida malikasi bo'lasan, qizalog'im. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boshingizga nima kiyib oldingiz? Voy, bu mushukcha edi. O'ynayapti dekda. Bir narsa o'yladim. Ertaga dam olish kuni ekan. Bir dachaga bor dam olib kelmaymizmi? Voy. Hozir. Albatta, voy Nargiz, dachaga borar ekanmiz. Qanday yaxshi. Hop, mayli, tayyorlanib turinglar. Voy bolam, rahmat senga. Nargiz, qara, akajoning seni qanday yaxshi ko'radi ya. Sen ham akajoning yaxshi ko'rasan, ha? Nargiz.
Tuk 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 tuk. Salom. Men tuyaqushman. Oq, sen o'rdaksan. Salom Shirin. Salom akajon. Men sizga aytgandim, men o'rdakman deb. Xo'p, xo'p. Bo'l, cho'qima. Bo'l, sen o'rdaksan. O'lay, men o'rdakman. Men sizni endi yeb qo'yaman. Yo, yemaysan. Yeman. Alo. Hamid. Qizi topdi, hech qanaqa Angliyada emas ekan. Toshkentda ekan. Odamzor ko'chasi 21 uy. Hamidmisan? Rahmon. Qalay ishlar, tinchmi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Yuramiz. Nima gap? Shu bolalar uyiga boruvdim. Noto'g'ri manzil berishibdi. Anu Murodni taniysan-u? Qamalib ketgan. Shu kecha qaytib bu yoqdan. Haligi sinisi bor edi. Sinisini bolalar uyiga topshirib yuborishgan. Shuni qidirib yuruvdim. Mana shu manzilni berishgan uchun. Kimdir olib ketibdi-da qizni. Kelib-kelib senikiga kelganimni qara. Xo'p, men uyim o'tib turchim. Yo'q, bildim. Uzr. Vaqtingni oldim, o'rto. Adashibsan, o'rto. Bo'pti, mayli. Bora qoli. Mayli, gaplashamiz, yo'q ketma. Bo'pti, mayli. Hech kim yo'qmi sana? Bor, akam bor. Ismi nima? Murod. Familiyasi Ahmedov. Akangni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Yaxshi ko'raman. Nimaga ishonmaysizlar menga? U o'sha manzilda yashaydi. Men qayta-qayta tekshirdim axir. Rahmonni uyi bo'lsa nima qildi? Men lekin aniq bilaman. Shirin o'sha manzilda. Menga qaranglar. Rahmon yolg'iz o'g'ilmasmi oilada? Balki o'g'lim yolg'iz bo'lmasin deb ota-onasi mehribonlik uyidan. O'y, to'xta. Aniq bilaman, men shu uy. Hech kim yo'qmi-ki, ne? Ochmayapti-yu. Shu uymi o'zi? Aniq, shu uy. Bu qo'shnidan so'raylik. Yur, anu qizdan so'raymiz. Kechirasiz seni. Rahmonnikida hech kim yo'qga o'xshaydi. Qayer ketishgan ekan, bilmaysizmi? Seni Shirin maktabidan keluvdik. Uyda Shirin emas, Nargiz yashaydi. Nargiz? Nargiz. Gulilolam. Yo'q. U Nargiz emas. U Shirin. Men Gulilolamni topdim. Agar hovling chiroyli bo'lsa, kelgan odamni bahri dili ochilib ketadi. Hay, bu yerga kelganimiz juda ham yaxshi bo'ldi-da, qizim. Voy, men shunaqangi xursand bo'lib ketyapmanki. Bor ekan bir mushukcha. Quloqlari qop-qora. Rahmat aka. Yurib-yurib adashib qolibdi. Menga yordam bering. Uyimni yo'qotib qo'ydim. Yordam deb hammani chaqirib. Nima qilyapsan? Voy. Sutga borib kelingizmi? Mayli. Ona. Ha, bolam. Eshikni yopib oling, biz sutga ketamiz. Ha, xo'p, mayli, bora qolinglar. Yur.
bolasi tushmagura. Yana nimani esidan chiqardi ya bu? Hozir. Ketyapman, hozir, hozir. Hozir. Hozir, ketyapman, ketyapman. Assalomu alaykum. Voy. Va alaykum assalom. Keling. Rahmonni qidirib keldim. Ha, Rahmon Nargiz bilan sutga ketdi. Men Shirin akasi bo'laman. Bir kun kelishingizni bilardim. Lekin bunaqangi tez kelasiz deb o'ylamagandim. Aka to'xtang. To'xtang iltimos. Ber qoling. Sen bolalar bilan o'ynab tur. Mashin chiqib qoldi. Hali kechqurun kelib o'zim ketaman, xo'p? Yur. Zulfiya opa, yaxshimisiz? Sinim sizlarga deb o'tursin. Nimaga? Nimaga? Sinimi chaqirib olinglar. Ketib qoldi u. Nargiz! Assalomu alaykum. Kichkina qizchani ko'rmadinglarmi? Yo'q, ko'rmadim. Xo'p, rahmat. To'xta, to'ri. Rahmat. Yeah.
Nargizga juda o'xshar ekan. Uni onam bolalar uyida olib kelganda men qarshi bo'lganman. Men onam Shiringa. Meni nima ishim bor? Mehr qo'yganlar. Onamning ahvoli ne kechadi? Sen mehribonim, mehribonim.